Harom, moda nar chiqdi. Odamnikini it. Qani. Kechasi ham tinmaymiz. Qani? Juvona chiqdi. Jasadga oyoq yo'q-ku. Bor aka. Ha, yo'q-da bu. Qanchalik Yo'q. bo'lishi kerak bu? Endi bu O jasadiga Otabek. Tomoni ayari pastroq bu aka birinchi qonda orom. Bu balo. balo, balo. Uzunligiga bu oyoq kalta Otabek. Buni oya mana shunaqa edi, oyog'i pastroq. Oyoq orqada lekin. Ha, aytdi uni. Jasad hamma yo'g'i zo'r chiqibdi, oyoq orqada chiqib qoldi. Oyoq oyoq ishlashinglar kerak ekan. Oyoqqa omonda ishlaydi bu birinchi partiyasida mana shunaqa. Yo, haligi. Ko'rdingizmi buni? Choy ekan. 1 million deyman. 50 dollarga beraman. Xo'p. 1 million beraman. Nima, ha, ona ekan. Shu. Bolasi bu, ha? Ha, shundan birinchi Kallani bir urib yapalaq qilib yuboribdi yomondagi. Bu qizil toshma nima bu? Onam o'tib ketdi. Mana shu moda oyog'i ekan. Bu juvona Oyog'i yo'q. chiroyli chiqibdi, ammo oq juvona rosa kelibdi. Ya'ni ketgan. Bolasi, bolasi shunchalik, otasi vahshiy edi. Uni ko'rgansiz otasini. Otasiga ha, na bu. Seryozni kapti. Ash juvonani ushlaydi. Juvonani ushlaydi. Ko'z bilan tumshuqni otdi ko'ribmiz. Yaqinlashdi. Haligi Yaqinlashdi. ulatganlar, harom. Sek, sek, sek. Antinga o'zimiz oldik. Ha, bitta joyda rosa. Buni mana tumshuq joyida. Ona ham tomog'i- Serpar chiqibdi mana juvona. Otasini otasi moldan olib kelishdi. Bolasini olib keldi. Shobira mana kaptarlar. Ron yo'qotib yuboradi o'zim bilmayman. Yo'qotish kerak-da. Anaqa Harom, moda Hozir chiqdi. uni kishmish ulug' kishi hozir aytaman deyapti. Kishmish so'rayapti, qizil tosh bor ekan. Shunday. Barter qilish bor. Uchima qizil tosh bo'lsa ham nondan yaxshida agar Ha, bo'p desa. Qani? Ulug'da telefon Kelsin. qil. Ulug' akam shunday telefon qilib, mana Telefoni bo'lsa telefon qil. Menda yo'qda telefon. Ason o'zimizni. Yo'q. Menga kishmish. Azizam, jiyan. Ha. Ha, bu mana kishmish. Mana oq narqasi mana. Bumi? Bolasi. Bolasi haligi. Yetti mash o'ziga kelib qolibdilar, ancha o'tib kelmaganimga. Sen kichkinaroq ko'rdim. Bir yil o'tdi bunga shu. Bolasi yosh. Muammoni haligi Bahram aka qizil tosh baqa deganni kaptar ha bu. Ha, Berganmi? Shu bergan. Ona bolasi. Kallalarini kaptar ekan. Necha? Qizil toshlar ham mana chiroyli narsalar bu. Lekin stoykasi chiroyli nima bo'ladi? Kalla kichkina. Kesmani. Nar endi kallasiga endi o'tibdi kallalariga mana. Oqdi endi kallalari tumshuqlari kelishni boshlabdi. Ha, kalla hech yetib bormayapman. Ha, ana. Ana o'zinikiga solishtirib bersangiz ham o'zinikidan qachadi. Narga tortish. Kaptarda. Yo'q. Nima bo'ldi aytib oldindan? Kecha qiluvdi. Mana shu nar ishonasiz. Narisan, gapiraman desam. Endi bir kasal bo'lib ketdi. Unga davoladim, keyin yana davoladim. Shu уже uch marta og'ir. Haqiqiy peshinda dedim yo'yanman, qiylanib. Просто modasi o'lib qolgan dadam. Mana nima chiqdi? Yaxshimi? Oh, nar. Go'zal narsa, oq, oq, chiroyli narsa. Bugun suv berdim, endi erta pastga tushadigan suv berdim, teziktiradigan. Kaptarlarga Gerbet degan dori bor, ana shundan berib yuborasan, bularning rosa o'ziga kelib qoladi. Patni ham o'ziga keltiradi, Meniki ham pat. bitta oq moda, oq narmi modamdir.